biletlari juda ko'pchilik so'rabdi, O'zbekistonga granitsa qilib kelsa bo'ladimi deb. Albatta, O'zbekistonga granitsa qilib kelishlaringizni maslahat beraman. Keyin juda ko'pchilik 3 oy chiqib ketsa kirish mumkin emas degan gaplarni juda ko'pchilik aytdi. Yo'q, bu narsa yo'q, bu qonun hali kiritilmagan. Men emin shu narsani dokazatsiya ham qildim. Shu videolarni ham qo'yaman. Daje ministrlar o'zidan so'raganman, hech qanaqa hol bu qonun kiritilgani yo'q. Bemalol O'zbekistonga borib, bir hafta dam olib, xohlang 3 kun, xohlang 2 kunga tuda biratni bilet olib dam olib kelsangiz bo'ladi. Bizlar aeroportga 100% o'zim javob berib, aeroportdan vunuk va emini vunuk aeroportdan bez problema to samolyotga chiqqansiz hech qanaqa problemasiz o'zim javob berib o'tkazaman. Ajdaniya zaligacha Topshow va Jondor Uz kanalini obunachilari Jondor Uz kanalidan aviabilet so'raganlar aka-ukalarimiz uchun bu videomiz. Bilet narxlarini so'raganlar videoni darish kuzatib borsangiz biz videolar davomida biletlarimiz tuda biratni va O'zbekistonga ketish, Tojikistonga, Qirg'izistonga ketishdi, bordi, keldi va O'zbekistondan kelishdi, Tojikistondan kelish narxlarini aytib Samarqandga 5700 dan bez bagaj biletlarimiz bor. Buxoroga bez bagaj biletlarimiz 7000 dan bor. Xo'sh, Farg'onaga 6600 dan biletlarimiz bor, bez bagaj. Bagaj bilan olaman deydiganlarga ham bagaj narxlarini telefonsiz biz hammasini qulayliklarni tushuntirib o'tamiz. Biletlarimiz juda arzon. O'zbekistondan kelish, O'zbekistonda hozir danni bilmayman, aviakassalarga bo'lsa qimmat aytib, lekin ko'pchilik bizdan bilasiz, ajdani zalgacha kuzatib qo'yamiz. Hech qanaqa problema bo'lmaydi, aka-uka singillarimiz. Bez dokumentlar bemalol murojaat qilaveringlar. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston qayerda fuqarosi bo'lishdan qat'iy nazar, bez dokumentlar aka-ukalarimiz o'zim bez problema to ajdani zalgacha kuzatib qo'yaman. Hech qanaqa problema bo'lmaydi dokument yo'qlar uchun. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aka-ukalar. Uyingizni zamonaviy qilib ta'mirlamoqchimisiz? Unda Natijnoy patolog xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Bejirim chiroyli ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan Natijnoy xizmatlarimiz endilikda O'zbekiston bo'ylab sizning xizmatingizda. Sifatli 100% garantiyaga ega bo'lgan bu Natijnoy patologlarimiz faqat sizlar uchun xizmat qiladi azizlar. Pastda ekranda qo'lingizga ustalarimizning nomerlari yozilgan bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Natijnoy xizmati yaxshi kunlaringizda faqat sizlar bilan birga. Arzon va ishonchli aviabiletlar faqat bizda. Bez dokumentlar bo'lsa aeroportga 100% o'zim javob berib aeroportdan vunuk va emin vunuk aeroportdan bez problema to samolyotga chiqqansiz hech qanaqa problemasiz o'zim javob berib o'tkazaman. Ajdaniya zaligacha emin ajdaniya zaligacha o'zim kuzatib qo'yaman. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlar bilan o'sha Shahob Show va Jondor Uz kanalini obunachilari Jondor Uz kanalidan aviabilet so'raganlar aka-ukalarimiz uchun bu videomiz. Bilet narxlarini so'raganlar videoni darish kuzatib borsangiz biz videolar davomida biletlarimiz tuda biratni va O'zbekistonga ketish, Tojikistonga, Qirg'izistonga ketishdi, bordi, keldi va O'zbekistondan kelishdi, Tojikistondan kelish narxlarini aytib o'taman aka-uka opa-singillarimiz videodan uzoqlashmanglar. Aviabilet narxlarini chiqaring deganlarga aviabilet narxlarini chiqaramiz. Tuda biratni biletlari juda ko'pchilik so'rabdi, O'zbekistonga granitsa qilib kelsa bo'ladimi deb. Albatta, O'zbekistonga granitsa qilib kelishlaringizni maslahat beraman. Keyin juda ko'pchilik 3 oy chiqib ketsa kirish mumkin emas degan gaplarni juda ko'pchilik aytdi. Yo'q, bu narsa yo'q, bu qonun hali kiritilmagan. Men emin shu narsani dokazatsiya ham qildim. Shu videolarni ham qo'yaman. Daje ministrlar o'zidan so'raganman, hech qanaqa hol bu qonun kiritilgani yo'q. Bemalol O'zbekistonga borib, bir hafta dam olib, xohlang 3 kun, xohlang 2 kunga tuda biratni bilet olib dam olib kelsangiz bo'ladi. Bilet narxlariga keladigan bo'lsak, juda arzon narxda tuda biratni biletlarimiz narxi 16000, 15000 dan boshlab 17000, 18000 gacha tuda biratni biletlarimiz bor. Endi bu biletlarimiz qayerga? Dediyonlar uchun O'zbekiston bo'ylab bu biletlarimiz 16000 tuda biratni biletlarimiz Farg'onaga bor, 16000 tuda biratni biletlarimiz Namanganga bor. 16000 tuda biratni biletlarimiz Urganchga bor. Tuda biratni biletlarimiz yana Buxoroga bor. 17000 rubl. 19000 rubl tuda biratni biletimiz Navoiyga bor. Samarqand tuda biratni biletimiz bor. Bordi keldi tuda biratni. Samarqandga 17000 ga ham bor, 20000 ga ham bor, 15000 ga ham Samarqandga bor. Pobedaga olaman deydiganlar bo'lsa, 15500 ga tuda biratni bilet olib bera olaman. Ketishni o'zini narxini so'raydiganlar uchun bo'lsa, ketaman deydiganlarga biletlarimiz narxi O'zbekiston bo'ylab 8000 dan biletlarimiz bor. Navoiy bo'yicha O'zbekiston bo'ylab Toshkentga 8000 ga bagaj bilan olasiz. Agar bez bagaj olaman desangiz 5500 ga ham to'g'ri beramiz biletlarimiz bor.
Samarqandga 5700 dan biz bagaj biletlarimiz bor. Buxoroga biz bagaj biletlarimiz 7000 dan bor. Xo'sh, Farg'onaga 6600 dan biletlarimiz bor biz bagaj. Bagaj bilan olaman deydiganlarga ham bagaj narxlarini telefon qilsangiz, biz hammasini qulayliklarni tushuntirib o'tamiz. Biletlarimiz juda arzon. O'zbekistondan kelish, O'zbekistonda hozir danlı vremya aviakassalarga bo'lsa qimmat aytib o'tgan, ko'pchilik bizdan bilet olyapti, ya'ni bu yoqdan olyapti biletni. Bu yoqlar arzon. Kelish biletlarimiz O'zbekiston danlı vremya qimmat turgani uchun bizdan olyapti ko'pchilik. Bizda danlı vremya o'zi kelish biletlarimiz narxlari atigi 12 ming rubldan bagaj bilan birga olasiz. Bagaj bilan 12 mingdan kelishni olyapti odamlar. 10 ming rubl, 12 ming rubldan Buxoro, endi Buxoroga mana 6-iyunga bilet yozdik. 6-iyun biletimiz Buxorodan kelyapti. 20 kilo bagaj, 5 kilo rushnoy bilan Yuter aviakompaniyasiga 12 ming rublga bilet oldilar. 12 ming rublga Buxorodan 20 kilo bagaj, 5 kilo rushnoy bilan Buxorodan bilet oldilar. 12 ming rublga. Xo'sh, biz bagaj olaman deydiganlar bo'lsa, biz bagajga 10 ming rublga ham bor. Buxorodan kelish, Samarqanddan ham bor. Navoiydan qimmatroq ekan. Navoiydan biz bagajni o'zi 13000 turibdi ekan. 13450 so'mdagi. Havo yo'llari qimmat. O'zbekiston havo yo'llari O'zbekistondan kelish danlı vremya qimmat turibdi. 14000, 13000 shunaqa turibdi. Agar siz Yuterga olaman desangiz, yo Pobedaga olaman desangiz, O'zbekistondan kelishga Aeroflot bor, bular arzon turibdi. Atigi 10000, eng arzoni 10000 biz bagaji. Eng arzoni. Eng qimmati 14000 gacha olasiz bagaji bilan birga. Ma'lumot uchun aviakassa nomerlarimni aytib o'taman. +7 999 914 0294. Ikkinchi raqamimiz +7 996 664 0294. Ikkala raqamimizda ham WhatsApp, Telegram bor. Siz telefon qilib ajdanaga tushsangiz yo biz ko'tara olmasak, WhatsAppdan yo Telegramdan yozib qo'ysangiz, biz ko'rib turib, obязательно sizga javob berib o'tamiz aka-uka opa-singillarimiz. Tak vizitkalarimiz ham bor. Buni vizitkalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Mana shu nomerlarni screen qilib olsalaringiz, shu nomerlarga telefon qilsalaringiz Amizatini o'zim javob beraman aka-ukalarimiz. Arzon va ishonchli avia biletlar faqat bizda. Bizdagi biletlar bo'lsa, aeroportga 100% o'zim javob berib, aeroportdan Vnukovo, endi Vnukovo aeroportdan bez problema to samolyotga chiqqansiz hech qanaqa problemasiz o'zim javob berib o'tqalaman. Ajdaniya zaligacha, endi Ajdaniya zaligacha o'zim kuzatib qo'yaman. Problemasiz Ajdaniya zaligacha kuzatib qo'yamiz. Hech qanaqa problema bo'lmaydi aka-uka opa-singillarimiz. Bizdagi biletlar bemalol murojaat qilaveringlar. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston qayerda fuqarosi bo'lishdan qat'iy nazar biz dokumentli aka-ukalarimizni o'zim bez problema to ajdan zalgacha kuzatib qo'yaman. Hech qanaqa problema bo'lmaydi dokument yo'qlar uchun. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Dash videomizni kuzatib boringlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obязательно obuna bo'lib qo'ying. Like bosmagan bo'lsangiz, shu videoga bir dona like bosing. Like bosgan qo'linglar dard ko'rmasin, dollar ko'rsin. Hamisha o'sha dollarlarga ota-onalaringizni hajga borish nasib qilsin ilohim. Joningizga sog' bo'lsin, umringizga uzoq bo'lsin. Sizlar bilan shaqob-shov bo'ldi. Keyingi videolarga ko'rishguncha, chao.